Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda Isroil o'z qo'shinlarini yuqori jangovar shaylik holatiga keltirdi. Tramp AQSh Hormuz bo'g'ozida dengiz qamalini boshlashini e'lon qildi. Qo'shma Shtatlar harbiy kemalari Hormuz bo'g'oziga kirdi. Tramp Xitoyga ham tahdid qilmoqda. O'zingizni aldamang. Tez-tez hojatga chiqish, siyganda qiynalish, kechasi uxlay olmaslik. Bu oddiy shamollash emas. Bu prostata muammosi. Agar bugun e'tibor bermasangiz, ertaga og'riq ham, asorat ham kuchayadi. Vulkan 100% tabiiy, kuchli tabobat inyomi. Prostata bezidagi yallig'lanishni kamaytiradi. Siydik yo'lini tiklaydi. Erkaklik quvvatini kuchaytiradi. Bir qaror hayotingizni o'zgartiradi. Sokin hayot kechirasiz yoki yana qiynalishda davom etasiz. Tanlov sizniki. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va 30% chegirmaga ega bo'ling. Yetkazib berish O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul. Isroil o'z qo'shinlarini yuqori jangovar shaylik holatiga keltirdi. Isroil mudofaa kuchlari bosh shtabi boshlig'i Eyal Zamir yaqin kelajakda Eronga qarshi jangovar harakatlarning ehtimoliy qayta tiklanishiga tayyorgarlik ko'rish va yuqori shaylik rejimiga o'tishni buyurdi. Bosh shtab boshlig'i bunday farmoyishni AQSh va Eron o'rtasidagi urushni tugatish bo'yicha muzokaralar muvaffaqiyatsizlikka uchraganidan so'ng berdi. Harbiy manbalarning so'zlariga ko'ra, Sahalda 2025 va 2026 yillarda Eron bilan bo'lgan urush vaqtida qo'llanilganiga o'xshash jangovar bayonnoma kuchga kirgan. Eronga qarshi harbiy kampaniya yakuniga yetgani yo'q. Hali qilinadigan ishlarimiz ko'p. Benyamin Netanyahu. Isroil bosh vazirining boshqa bayonotlari. Suriya, Iroq va Yamandagi turli jangari guruhlar, shuningdek Eron hukumati Isroil davlatini yo'q qilish uchun harakat qilmoqda. Eronda hamon boyitilgan uran mavjud va AQSh prezidenti Donald Tramp ta'kidlaganidek, ular mamlakatdan olib chiqib ketilishi shart. Bu kelishuv orqali yoki boshqa usullar bilan amalga oshiriladi. Agar men bir yil oldin sizlarga dunyoning eng qudratli davlati hisoblanuvchi AQSh qariyb 40 kun davomida umumiy dushmanimiz bo'lgan Eronga qarshi biz bilan yelkama-yelka turib jang qiladi desam, bunga kim ham ishonardi? Lekin bularning bari biz harakatga tushganimiz uchun sodir bo'ldi. Biz harakat qildik, biz hujum qildik. Livan so'nggi bir oy ichida Isroilga tinchlik muzokaralarini boshlash taklifi bilan bir necha marotaba murojaat qildi. Isroil Hizbullohni qurolsizlantirishga va chinakam tinchlik bitimi tuzilishiga erishishga intilmoqda. Tramp AQSh Hormuz bo'g'ozida dengiz qamalini boshlashini e'lon qildi. Oq uy rahbarining Truth Social platformasida yozilgan postida qayd etilishicha, AQSh Hormuz bo'g'oziga kirishga va u yerdan chiqishga urinayotgan barcha kemalar harakatini cheklaydi. Qo'shma Shtatlarning Eron bilan muzokaralari yaxshi o'tdi. Yadroviy masaladan tashqari aksariyat masalalar bo'yicha kelishuvga erishildi. Tehron o'zining yadroviy qurolga ega bo'lish maqsadidan voz kechishga rozi bo'lmadi. Men shuningdek harbiy dengiz kuchlarimizga Hormuz bo'g'ozidan o'tish uchun Eronga boj to'lagan har bir kemani xalqaro suvlarda aniqlash va to'xtatib qolishni topshirdim. Noqonuniy boj to'laydigan hech kim ochiq dengizda xavfsiz o'tish yo'lagiga ega bo'lmaydi. Bundan tashqari biz eronliklar bo'g'ozga o'rnatgan minalarni yo'q qilishni boshlaymiz. Bizga yoki fuqarolik kemalariga qarata o't ochgan har qanday eronlik jahannamga ravona qilinadi. Shunda ham ularning mamlakatini vayron qilgan bu vaziyatga qanday qilib chek qo'yishni Eron barchadan yaxshi biladi, deyiladi AQSh prezidentining postida. Qo'shma Shtatlar harbiy kemalari Hormuz bo'g'oziga kirdi. Yaqin Sharqda keskinlik kuchayib borayotgan bir paytda AQSh harbiy dengiz kuchlariga qarashli kemalar Hormuz bo'g'ozi orqali Fors ko'rfazi hududiga kirib bordi. Ma'lum qilinishicha, Frank E. Peterson va Michael Murphy nomli harbiy kemalar hududda o'rnatilgan minalarni zararsizlantirish vazifasini bajarish uchun yo'naltirilgan. Ushbu minalar Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi tomonidan joylashtirilgani taxmin qilinmoqda. Operatsiyaning asosiy maqsadi so'nggi 6 hafta davomida bloklab qo'yilgan strategik dengiz yo'lagini qayta ochishdan iborat. Mazkur yo'lak jahon energetika bozori uchun muhim ahamiyatga ega bo'lib, uning yopilishi global neft narxlarining keskin oshishiga sabab bo'lgani aytilmoqda. Mutaxassislar fikricha, agar ushbu yo'nalish to'liq tiklansa, bu xalqaro bozorlardagi bosimni biroz kamaytirishi mumkin. Shu bilan birga harbiy operatsiyaning o'zi mintaqadagi keskinlikni yanada kuchaytirish ehtimoli ham istisno etilmayapti. Hozircha rasmiy tomonlar ushbu harakatlar yuzasidan batafsil izoh bermagan bo'lsa-da, vaziyat xalqaro hamjamiyat tomonidan diqqat bilan kuzatilmoqda. Tramp Xitoyga ham tahdid qilmoqda. AQSh rahbari Xitoyning Eronga qurol yuborish ehtimoli haqida gapirib, agar Xitoy buni qilsa katta muammolarga duch kelishini aytdi.
Ukraina urushda yangi strategiya izlayapti. Ukrainada urush deyarli 4 yilga yaqinlashar ekan, Rossiyaning sekin lekin doimiy bosimi Kiyev pozitsiyalarini muzokaralarda zaiflashtirmoqda. Asosiy muammo Rossiya dronlari orqali Ukraina armiyasining orqa ta'minot yo'llarini uzishga harakat qilyapti. Janubiy sharqda Rossiya dronlar bilan logistikaga zarba berib, Ukraina mudofaasini ichidan yemirishni maqsad qilgan. Qishloq yo'llari yonib ketgan, texnika bilan to'lib ketgan front esa asta-sekin siljiyapti. Rossiya yangi taktika qo'llayapti. Dron operatorlarini yo'q qilish, ta'minot tizimini uzish, o'rta masofada zarbalar berish. Ukraina esa hali ham asosan frontdagi jonli kuchga zarba berishga urg'u beryapti. Lekin ko'p harbiylar bu yetarli emas deb hisoblaydi. Ular fikricha Rossiya kabi orqaga sistemali zarba berish strategiyasiga o'tish kerak. Baydenning o'g'li Trampning o'g'illarini jangga chorladi. AQSh sobiq prezidenti Jo Baydenning 56 yoshli o'g'li Hunter Bayden amaldagi davlat rahbari Donald Trampning o'g'illari 42 yoshli Erik Tramp va 46 yoshli kichik Donalddan qafasdagi jangga chorladi. Uning bu haqdagi murojaati 10-aprel kuni Channel 5 ning Instagram sahifasida e'lon qilindi. Agar ushbu jang bo'lib o'tsa, u 4-iyul kuni nishonlanadigan Amerika Qo'shma Shtatlari mustaqilligining 250 yilligiga bag'ishlanishi mumkin. Hunterning tushuntirishicha, unga kinorejissyor va jurnalist Andrew Callahan qo'ng'iroq qilib, shunday jang tashkil etishni taklif qilgan. Menga hozirgina jurnalist Callahan qo'ng'iroq qildi. U men, Erik va Donald o'rtasida qafasdagi jangni tashkil qilishga harakat qilmoqda. Men unga roziligimni aytdim. Agar buni tashkillashtira olsa, men 100% tayyorman, deydi Hunter Bayden. Callahanning o'zi esa suhbat davomida haqiqatdan ham shunday variant paydo bo'lganini, lekin u Baydenning o'g'lini hazil qilyapti deb o'ylab, unga jangni tashkil etishga yordam berishga tayyorligini aytganini bildirgan. Hunter Baydenning bayonotini keng yoritayotgan Amerika ommaviy axborot vositalari sobiq va hozirgi prezidentlar oilalari o'rtasidagi munosabatlar juda tarang ekanini qayd etmoqda. Ehtimol klan vakillari bir-birlarini do'pposlashga tayyor, lekin buni omma oldida tomosha uchun qilishlari amrimahol. Ma'lumot uchun, qafasdagi jang aralash jang san'atlari bellashuvlarining umumiy nomi bo'lib, unda ishtirokchilar boks, kickboks, dzyudo kurash va Braziliya jiu-jitsusi kabi turli uslubdagi keng ko'lamli texnikalardan foydalanadi. Eronning yangi oliy rahbari Mujtabo Xomanayning ahvoli haqida tafsilotlar ochiqlandi. Reuters agentligining o'z manbalariga tayanib xabar berishicha, Eronning yangi oliy rahbari 56 yoshli Mujtabo Xomanay yuzi va oyoqlaridan olgan og'ir jarohatlardan so'ng tiklanish jarayonini boshdan o'tkazyapti. Shunga qaramay, u qaror qabul qilish qobiliyatini saqlab qolgan va Washington bilan o't ochishni to'xtatish bo'yicha muzokaralar kabi muhim masalalarni shaxsan nazorat qilmoqda. Mujtabo Xomanay otasi Oyatulloh Ali Xomanay va oila a'zolari halok bo'lgan AQSh-Isroil aviazarbasidan beri omma oldiga ko'rinish bermagan. Xabarlarga ko'ra, o'sha hujumda uning yuzi jiddiy shikastlangan va bir yoki ikkala oyog'idan og'ir tan jarohati olgan. Eron davlat televideniyasi uni tayinlovdan so'ng jonboz deb atagan bo'lsa-da, rasmiy Tehron jarohatlar darajasi haqida batafsil ma'lumot bermayapti. AQSh razvedkasi va mudofaa vaziri Pit Hegseth ham Xomanayning yaralangan va yuzi shikastlangan bo'lishi mumkinligini tasdiqlamoqda. Ekspertlarning fikricha, Mujtabo Xomanay Islom inqilobi korpus qo'riqchilari bilan yaqin aloqalari tufayli otasining qat'iy siyosatini davom ettirishi mumkin, deyiladi xabarda.